Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari va bizni kuzatib borayotganlar. Bugun biz sizlarga bitta nejiloy joyimizni reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu joyimiz Shayxon Tohir tumani Novoy ko'chasida joylashgan. Shunda Novoy ko'chani yuzida joylashgan, ko'rib turganingizdek, aynan mana shu milliy taomni ko'pchilik biladi. Shu milliy taomni yonida joylashgan, bu yo tomonimizda bo'lsa, Himchex universiteti bo'ldi. Mana shu 7 qavatli domni 1-chi qavatida joylashgan, 160 kvadrat metrdan iborat. Xuddi shunaqa magazin, fast food, PlayStation, kompyuter xona yoki milliy taom qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Hozir endi men sizlarga ichini ko'rsatib o'taman. Kirishimiz bilan bu yerda bitta hol joylashgan, ofis qilmoqchi bo'lganlar uchun reception joylashgan. Pol qismi mana shunaqa kafel qilib qo'yilgan. Va bu yerdan bitta koridorga chiqsa bo'ladi va koridor orqali qolgan xonalarga o'tib ketiladi. Bu yerda bitta xonamiz joylashgan, vaqtinchalik mana shunaqa kladovka qilib qo'yilgan. Va bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan. Bu yerda ham bitta direktorskiy xona qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yerda ham bitta kichkina koridorimiz joylashgan va koridor orqali xonalarga kirib ketsa bo'ladi. Bu yerda bitta xonamiz joylashgan. Bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan. PlayStation qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu yerda bo'lsa sanuzel joylashgan. Umumiy o'lchami 160 kvadrat metrdan iborat. Shahar markazidan mana shunaqa nejiloy qidirayotganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu joyimiz sotilyapti. Bu joyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.